Hozirgi lavhamiz Andijondan tayyorlangan. Unda ekologiya va qishloq xo'jaligiga katta zarar keltirishi mumkin bo'lgan holat haqida so'z yuritiladi. O'zboshimchalik bilan g'alladan bo'shagan maydonlarga o't yoqib yuborilishi natijasida tuproqdagi chirindi miqdori 12% ga, azot esa 7% ga kamayishi isbotlangan. Dala bu qo'pollikdan har yili qayta-qayta aziyat chekaversa, balk boniteti keskin tushishi, hosildorlik kamayib ketishi mumkin. Ekologlar ana shu yo'qotishlar haqida bu gal izboskanlik fermerlar va ularning ishchilarini ogohlantirishmoqda. Bunday harakatlar sodir etganlarga ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksga ko'ra solinadigan jarima cho'ntakka attang bo'lishi tushuntirilmoqda. Dala fermerniki bo'lgani bilan bu unga xohlasa somon qoldiqlarga o't yoqib yuborish vakolatini bermaydi. Buni har bir yer egasi vijdonan tushunishi kerak. Afsuski, ayrimlar g'aladan bo'shagan maydonlarni kuydirishib, tabiatga zarar keltirishadi. Somon poyo qoldiqlariga o't yoqilganda atmosfera havosini zararlanishiga, qolaversa dalani chetidagi yashil makon, ya'ni daraxtlarga jiddiy zarar keltirishiga, mikroorganizmlar nobud bo'ladi. Bu o'z-o'zidan takroriy ekinga yer tayyorlangan bosqichda o'zini ko'zlagan maqsadini bermaydi. Yerda gumus qatlami o'lganda, mana tabiatni muhofaza qilish to'g'risidagi qonunning 12-moddasi, atmosfera havosini muhofaza qilish to'g'risidagi qonunning 24-moddasi hamda yer to'g'risidagi qonunning 19-modda talablari buzilgan deb topilib, har bir gektar maydon uchun o'rtacha hisobda yerni balbanitetiga qarab turib 500 ming so'm, 600 ming so'mdan o'rtacha hisobda o'z-o'zidan zarari kelib chiqadi. Dalani keyingi ekinga tayyorlashda yer haydalganida somon qoldiqlari tuproq bilan qorishib, chirindiga aylanib ketadi deydi ekologlar. Targ'ibotlar davomida o't yoqib yuborilgan shudgorlarda tuproq hosildorligini ushlab turuvchi mikroorganizmlar nobud bo'lishi va dala atrofidagi ekotizimlar ham ziyon ko'rishi atroflicha tushuntirilmoqda.